Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Nihol mukofoti sovrindori xonanda Madina Mumtoz o'tgan yili tadbirkorlik faoliyatini boshlab, go'zallik saloni ochgani haqida xabar bergan edik. Kecha 12-sentyabr kuni xonanda Toshkentning Qo'q markazida kelin liboslari galereyasini ochdi. Osiyo Sulton deb nom olgan kelin liboslari galereyasining ochilish marosimi boshqa ochilish marosimlaridan farqli tarzda tashkil etilgan. Kelin liboslari galereyasi kiraverishiga podium qurilib, bu yerda dizayner Nilufar Oripova tomonidan ishlab chiqarilgan kelinlar va qizaloqlar uchun tantana liboslari namoyishi o'tkazildi. So'nggi yillarda O'zbekistonda dizaynerlar faoliyati kun sayin rivojlanib bormoqda. Yangi nomlar, brendlar, O'zbekistonda ishlab chiqilayotgan mahsulotlar soni ortmoqda. Madina Mumtoz tashkil etgan galereyada Fransiya, Angliya, Turkiya kabi mamlakatlardan keltirilgan va O'zbekistonda ishlab chiqarilayotgan liboslar taqdim etilgan. Marosimda o'zbek kino va teatr san'atining ko'zga ko'ringan vakillari, shou-biznesning taniqli xonandalari ishtirok etdi. Nihol mukofoti sovrindorlari Oybek va Nigora, xonanda Nilufar Usmonova va O'zbekiston xalq artisti Yulduz Usmonova ochilish marosimida ishtirok etgan. Galereya faoliyatiga omad tiladilar.